Pichoq darvozadan o'tganimizdan keyin svetofordan o'tib, Nukusga nazorat qiladigan yerimizda biznes uchun sotiladigan 6 sotikda joy o'rnimiz bor. Pichoq darvozadan chiqqanimizdan keyin bu yog'imiz Nukus, bu yog'imiz To'rtko'l. Nukusga nazorat qiladigan yerdan ozgina yurganimizda mana shu yerimizda sotiladigan do'kon o'rnimiz bor. Ya'ni 6 sotik, qalasangiz 3 sotikdan 2 bo'lib olsangiz bo'ladi. Yo bo'lmasa 6 sotikda bir asoslar ham bo'ladi. Xudo xolasa bo'rlarimiz turistik zona bo'lishi kutilyapti. O'zingiz ko'rib turgan bo'lishingiz ham kerak. Endi bu yerda yo'limizdan, ya'ni trassadan 40-50 metr uzoqlikda. Ya'ni trassaga yaqin degani bu yerimiz. Manaki bu yog'imiz уже gullab yashnab ketayotir. Bu ham o'zining egasini kutyapti. Nasib bo'lsa, bu yerimizning fasad tarafi 30 metr, orqa tarafi bo'tonmasa 20 metr. Agar bu yerda bir bitini etib 6 sotik etib olaman desangiz ham bo'ladi. Yo bo'lmasa 3 sotikdan bo'lib olaman desangiz ham bo'ladi. Endi bu yerga bilasizlar, gostinitsa, restoran hammasi zo'r ketadi. Yo'lning bo'yi trassa. Mana shu yerimiz bunaki Nukusga nazorat qiladigan yerimiz bunaki burilyapti. Bu yerimiz To'rtko'lski. Mana shu yerimiz xudo xolasa sotuvga qo'yilyapti. Dokument hammasi soz deydi. 6 sotda bo'ladi. Auksionda olingan 3 sotikdan 6 sotigimiz. Qalasangiz 3 sotikdan bo'lib olsangiz bo'ladi. Yo bo'lmasa 6 sotikda bir siyli asoslar ham bo'ladi. Bu yerimiz ko'tarilgan. Tekis hech qanday ko'tarish shart emas. Endi o'zingizning didingizga qarab yana ham o'zgartirish kirsangizlar ham bo'ladi bu yerimizga. Mana shu yerimizning narxini aytadigan bo'lsak, narxini iyalari 140 million so'm aytib turgan, yana ochamiz, sarchamiz, kelishamiz degan yerlari bor. Nasib bo'lsa dokumentida hech qanday muammo yo'q deydi. Mana shu yerimiz xudo xolasa sotuvga qo'yilyapti. Kimga mana shunday yo'lning bo'yidan, trassaning bo'yidan biznes uchun yerlar kerak bo'ladigan bo'lsa, tez mana shu nomerlarga aloqaga chiqamiz, baraka qilamiz. Mana shunday xizmatlarimiz hammaga ma'qul kelayotir ekan. Sizdan talab qilinadigan narsa bu 1 like bilan 1 podpiska. Rivojlanishimiz uchun o'zingizning bir hissangizni qo'shib keting. Endi mana shunday biznes uchun o'rinlar kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, tez aloqaga chiqamiz. Trassaning bo'yi Pichoq darvozadan chiqqandan keyin mana shu o'rimizda Xudo xolasa sotuvga qo'yilyapti. Hammaga yaxshi kayfiyat, sizlar bilan Mag'rib kanali.